Allah subhanahu taala'ga hamdlar bo'lsin. Mana shunday makonlarda bizlarni o'tkazib qo'ydi. Bu yerlar albatta payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ozgina bo'lsa ham davrlarini eslatadi bizga. Sahobalar ayni salqinlangan o'rinlar mashhur mozorlar bo'lgan. Mana xurmolarda yiyapmiz. Mana mehmonlar qilishyapti, choylarni ichyapmiz. Allohga hamdlar bo'lsin. Sahobalarda asosiy yemish xurmo bo'lganda. Oysha onamiz aytadi-yu, 6 oylab uyimizda qozon qaynamasdi. Nima yerdinglar deganda xurmo degan. Xurmo suv shu bo'lgan. Qozon qaynamagan. Ummahatul mu'minin onamizning uyida bir necha oylar o'tib ketardi, bir necha haftalar o'tib ketardi, uyimizda qozon qaynamasdi deydi. Sahobalarda bitta ikkita xurmo bilan shu oshqozonni ushlab yemishi bo'lgan xolos. Hijrat qilgan o'sha sahobalar sufada turardi. Ha? Makkaliklar. Bir kun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib nima qilishdi? Aytdilarki, "Yo Rasululloh, ahraqo butunana bizi oshqozonlarimiz yonib ketdi, shirilib ketdi xurmo yo'rib, bir duo qiling Robbizga" deb. Xurmo ishardi, keyin hali iroq daraxtining mevasini ishardi. Misve daraxtining mevasi shu bilan kifoyalangan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki, "Agar Allohi, Allohga qasam, agar bir lahm go'sht yoki xubs non topsam, la'at'amtukumuhu sizlarga berardim. Ammo shunday davrlar keladi, sizlardan keyin shunday insonlar keladi, kaljifan ular tog'ra tog'ra ovqatlar yeydi" degan. "Va yalbasuna kama yalbasul ka'ba", xuddi ka'bani ka'ba pochtidek darsalarga o'ranib yurishadi ular deganda. Qarang, ayni bizi davrlarni o'sha paytda aytib o'tgan. Haqiqatdan biz tog'ora tog'ora ovqatlar kelyapti. Haqiqatdan xilma xitoyda kiyyapmiz. Lekin sahobalar davrida ularni faqat kiyimi bitta kiyim bo'lgan xolos. Rasulullohdan agar ikkita kiyimimiz bo'lsa, nima qilamiz desa, ikkita kiyimlar ham bo'ladim degan. Tasavvur qiling. Shunaqa davr bo'lgan. Yemishi faqat xurmo bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrida shu xurmolar juda ham ularga manfaat bo'lgan va bu narsa albatta o'sha davrda bizlarga eslatadi. Salqin joylar, uni mevalari, mana o'tiribmiz. Inshaalloh jannatlarda ham shuna o'tiraylik. Inshaalloh jannatdagi daraxtlarimiz shu xurmo daraxtlari bo'ladi asoslar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Men Abu Dahdohni jannatda xurmo zorini ko'rdim. Varaqani xurmo zorini ko'rdim" deb xurmolarni bayon qiladi. Va hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Laqitu Ibrohim yawma usriya bi". Men Isro kechasi Ibrohim alayhisalomga yo'liqdim deydi. Payg'ambarimiz. Faqola aytdilarki, "Aqri ummataka minni salam", meni nomimdan ummatingizga salom ayting degan ekan. Kim? Ibrohim alayhisalom. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ummatiga salom aytgan ekan. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakot. Ya'ni ummatingizga salom ayting va ularga xabar qiling, jannatni sifatlarini aytib va g'irosaha uni o'simliklari, daraxtlari nima dedi? Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, Allohu akbar dedi. Kim bir kunda shu bitta kalimani aytsa, jannatga bitta daraxt ekar ekan. Jannatni daraxtlari shunaqa kalimalardan iborat dedi. Biz aytyapmizmi, kundaligimizni mana shunday zikrlar bilan o'tkazyapmizmi? Savol bering o'zingizga. Inson hayotli chog'ida jannatdagi bog'ini barpo qilib yuborishlik mumkin ekan. Uni uchun nima qilishimiz kerak? Tilimiz doim Robbimizni zikrida bo'lish kerak ekan. Doim Robbimizni ulug'lashlik bo'lish kerak ekan. Mana shu narsa albatta bizlarni jannatdagi bo'stonlarga nima qilar ekan, ro'baro qilib loyiq topar ekan. Shuning uchun mana shunday yerlarda o'tirar ekanmiz, albatta jannatni eslamaslikning iloji yo'q. Jannatdagi bo'stonlarni eslamaslikning iloji yo'q va jannatdagi bog'larni eslamaslikning iloji yo'q. Hamda jannatdagi o'sha bog'larga egador bo'lgan ashoblarni eslamaslikning iloji yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrida bir yetimni oldida, uyini oldida bir xurmo o'sardi. Haligi xurmo ansoriyniki edi. Uni mevalari osilib, yetimni uyiga osilib qolgan. Haligi xurmolar yetimni uyiga tushardi haligi. Haligi ansoriy bilan haligi yetim talashib qolishdi. "Bu men daraxtim. Men tarafda turib desa, bu mevasini men yeyapman. Qanchadan beri biz farzandlarimizdan mana shu bilan tirikchilik qilyapmiz" dedi. Bular oxiri hukm qilishi uchun kim oldiga? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga huzuriga bordi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hattoki keldi bir jamoa ashoblari kelsa, haqiqatdan haligi daraxt ansoriyniki ekan.
egilib qolgan ekan yetimni uyiga. Bu ansoriy birodarining daraxti ekan dedi. Deganda hali yetim yig'lab yuboradi. Ya Rasululloh, biz farzandlarimiz shu bilan boqamiz. Bizning asosiy manbamiz shu bo'lsa, endi hukm bunga chiqib qoldi-yu dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ummatiga o'ta mehribon, o'ta rahmli kishi bo'lgan, yumshoq kishi bo'lgan. Shunda hali ansoriyga qarab kelib, daraxtni shunga bergin dedi. Evaziga jannatdan senga bitta daraxt beraman dedi. Qarang, besh yilga yetimga men kafil bo'laman, jannatdan senga bitta daraxt beraman. Qarang, haligi ansoriy gap yo'q devordim, o'ylanib qoldi. Nimaga nasiyada, naqmasda? Nariyoqda sahobalar eshitib turibdi. Ya Rasululloh, jicha o'zalanib qoluvdi. Shunday nariyoqda Abu Dahdoh degan bir sahoba, "Ya Rasululloh, men bersam bo'lmaydi shu narsani, bu o'ylanyapti" dedi. Haqiqatan hayoti dunyoda ikki insonga ham katta bir do'kani bo'lsa yoki katta bir inshooti bo'lsa, ber, jannatdan senga bitta bo'ston yoki bitta katta qasr bo'ladi desangiz, aniqmikin deb o'ylanib qoladi. Agar iymoni zaif bo'lsa, jannat degan paytda inson berish kerak narsadir. Sahobalar shunaqa bo'lgan. Men beraman, so'rang sahobalardan, Madinadagi bitta bo'stonim bor, hamma xurmos qiladi, hamma bo'stonni beraman. Lekin o'sha jannatdagi mana shu narsa bo'lsa, yo bunga iminoy bu narsa. Xo'p, bizga ham bo'laveradimi? Men beray dedi. Ber dedi. Butun bo'stonini beribordi Abu Dahdoh. Kimga? Yetimga. Nimani evaziga? Jannatdagi bitta daraxt evaziga. Shunday bordi, o'zini bo'stoniga borsa, ayoli ichkarida yuribdi. Ummu Dahdoh. Ey Ummu Dahdoh, chiqing dedi. Hali bog'iga o'zi kirishga jur'at qilmayapti. Birovga o'tib ketdi bog'. A kirmaysizmi dedi, chiqing bog'dan chiqing dedi. Men bog'ni berib yordim dedi. A kimga berasiz dedi. Bir yetimga berib yordingiz deb bog' dedi. Jannatda bir dona daraxt evaziga bo'stonni berdim dedi. Ey, nima ish qilib qo'ydingiz dadasi dedimi? Ummu Dahdoh. Bah. Savdo zo'r bo'pti. Ey Abu Dahdoh, zo'r ish qilibsiz dedi. Savdo zo'r bo'pti dedi. Shunday hali bo'stonidan chiqibdi. Qo'lida bitta go'dagi bor edi. Go'dagini og'zida xurmolar chaynayapti. Abu Dahdoh shunday hali boladan xurmoni shunday sug'urdida, boqqa shunday atib bu yetimni haqqi bo'ladi, endi biz yemaymiz dedi. Qarang, ashoblar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Uhud kuni aytdi bu. O'sha sahobalarni kim o'ldi? Olib kelinglar, xanzalarni kim yuvibdi? Farishtalar yuvib qo'yibdi. Olib kelinglar, Abdulloh ibn Jaz. Hamma o'liklarni yig'yotib, tulpoqqa bulanib turgan bir sahobani ko'rdi. Shunday o'g'irsa Abu Dahdohga. Uhud kuni shahid bo'lgan. Ey Abu Dahdoh, bilasanmi seni jannatda qancha-qancha bog'lar kutyapti dedi. Bitta bog' evaziga, bitta yetimga qilgan bitta xurmo evaziga butun bo'ston berib yuborgan Alloh taolo o'zini payg'ambariga jannatda Abu Dahdohni bog'ini ko'rdim degan. Jannatda Isro kesasi jannatga kirgizilgan. Ibrohim alayhisalom bilan yo'liqdim degan. Mana shu paytda ey, bir boqqa borsam Abu Dahdoh deb yozib qo'ygan ekan dedi. Nima evaziga? Bitta daraxt evaziga. Bular shunaqa ma'no qilib, ya'ni o'rnida shunaqa ishlarni qilganda, shunaqa bir sahobalardan shunaqa Alloh taolo bergan shunaqa o'rnida qilinadigan ishlarni bular partida ishlab olgan. Sizchi, bizchi, mana bu narsalardan kech qolib qolmaylik. Alloh subhanahu taolo uchun, jannat uchun, qiyomat uchun, oxirat uchun deganda bering molingizni. Infoq qiling, ertaga uni o'sha taqdimotida ko'rasiz. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى Kim bir misqol bir narsani bersa, albatta o'shini ustida o'zini topadi. Ertaga yuborib qo'yganingiz albatta sizni kutib oladi. Va albatta o'sha yaxshiligingizni ustida o'zingizni topasiz. Albatta. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xonadonlarda Oysha onamiz aytadi, bir kun qo'y so'yilgan. Qo'y so'yilib, sho'rva solib qo'ydi, payg'ambarimiz kirdi. Kirib, nima bo'lyapti? Qo'y so'yildi. Zabahu shat bir qo'yni so'yildi. Ma baqiya unha. Undan nima qoldi degan yo Rasululloh, hammasini berib yubordim dedi. Illa katifuha. Illa yelkasi qoldi, siz yaxshi ko'rgan joyi qoldi, qolgan hammasini Oysha onamizga nima kelsa bu ummahatul mu'minin onalarimiz infoq qilib yuborgan bular. Hammasi ketdi dedi.
bitta yerkasi qoldi dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey Oysha, hammasi qopdi, bitta yerkasi qolmabdi dedi. İlla katifo, bitta yelka qolmabdi, hammasi qopdi deng. Yelkasidan tashqari hammasi qopdi deng. Ya'ni oxiratga bergan narsa qolar ekan. Dunyodagi mashada bo'ladi. Dunyodan farzandingizga tashab ketgan molingiz qoladi. O'zingiz tirikligingizda jo'natib qo'yganingiz ashi sizni kutib oladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey qaysi birlaringizni molingiz merosxo'rning molidan ko'ra yaxshiroq dedi. O'zingizni puliz yaxshimi, farzandingiz hammaga o'zini kishirin. 80 ga kirgan kampirda o'zini pensiyasi shirin bitiraveradi, kutib yashaydi ashim bilan. Asha olgan 5000 6000 pensiyasi unga o'g'li bergan 100 dollardan ko'ra maqbul. O'zini pulida. Xuddi shu narsani aytdi. O'zingizlarning pulingiz yaxshimi yoki merosxo'rlaringizmi dedi sahobalar. Hammamiz o'zimiz pulimiz yaxshi. O'zimizikida u dedi. Xuddi shunday. Agar siz taqdim qilib qo'ysangiz o'zingizniki, qolgani merosxo'rlaringizniki bo'ladi. Oxiratga taqdim qilganingiz o'zingizniki, asha o'zingizni ertaga manfaat beradi asha narsa. Siz qoldirganingiz kim qildi desa farzandidan deb farzandingizga bo'lib ketaveradi, sizning pulingiz bo'lsa ham. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'lish oxirida biror bir chaqasi dinori qolmagan. Bering, o'zingizniki bo'ladi. Qolgani farzandingizniki bo'ladi. Endi farzandingiz qilami, qilmaydimi endi Alloh biladi. Solih bo'lsa qiladi. Agar tolih bo'lsa qilmaydi, endi boshqa narsaga ketish shu ayam pulni strakga ishlatib qo'yadi deydi. To'g'rimi? Ashinda farzandi falonchini nomidan jo'natdi bo'ladi. O'ziniki bo'lmaydi. Agar o'zimniki bo'lsin desangiz, ertaro o'zingiz pulingizni jo'natib qo'yaring. Ertaga shu pulingizni ustida o'zingiz ko'rasiz. Alhamdulillah deysiz. Mana shu narsa muhim narsalar, muhtaram jamoat. Biz bularni bilishimiz kerak. Hayotda dunyoda infoqqa shoshilib qolishimiz kerak va bu narsalarni hadislarda shunday o'qiblar ketmasdan amal maydonida biz jonkuyarlik bilan harakat qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo eshitgan hadislarimizga amal qiluvchilardan qilsin. Qiyomat kuni jannatda Abu Dahdohlar bilan ro'paro qilsin. O'sha xurmozonlarda bizni ham yurg'izsin va o'zimizni xurmozonlarimizda ham ahllarimiz bilan, onalarimiz bilan, qarindoshlarimiz bilan mana shunday o'tirishlikka muvaffaq qilsin. Hammamizni Alloh subhanahu va taolo jannatdagi xurmolardan tatishlikka muvaffaq qilsin. Amin. Alloh subhanahu va taolo bizlarni mana shunday diyorlarda yurgizdi. Mana shunday makonlarda bizlarni loyiq topdi. Albatta o'zing bizni makonlarimizni ko'rib, kuzatib tursan. Bizni qalbimizdagi narsalarni bilibsan. Ya Robbul alamin, bizlarni yana ko'p-ko'p mana shu yurtlarga kelishligimizga muvaffaq qilgin. Madinani bizlarga mahbub qilgin. Madina ishqida bizlarni yonib kuyuvchilardan qilgin. Yurtimizga borganda Madinaning go'zalligi, Madinaning havosi, undagi sakinat his qilyapsizlarmi? Sakinatni, xotirjamlikni his qilyapsizlarmi? Mana shu xotirjamlik umr bo'yi bizlarni tark etmasin. Allohumma solli ala nabiyina Muhammad va ala ali Muhammad kama sollaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid va barik ala Muhammad va ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله سلامت بوليلر الله عزيز دربيسر